اگر الپرسلان برشمسا سلجوقیلرن یکسان کلمه شهزادن آوازه بلند چخمخت سینی کرگنه ده اگر آوازه اوچمسا تلن لال خل الپرسلانین جانن بیرش yuzlarcha askarlarimizni tuproqqa qo'yish demakdir. Jallodning oldiga o'z oyoqlaring bilan kelding, Alparslon. Bundan keyin qo'rqishi kerak bo'lganlar kofirlardir. Keyingi safar dushman tanlayotganingni yaxshilab o'yla. Bugun soat 19:00 da Somi TV kanalida.